Fuat Tataroğlu. Po'lat Alemdar. Qani seni burningni ko'raychi. Ha, seniki juda chiroyli ekan. Tabiiy. Seniki ham bejirim. Hozircha. Ijozatingiz bilan hozir kelaman. Oh, burnim. Buni badali og'ir bo'ladi. Kel, badalini to'layman. Menga qara, azizim. Bundan keyin men bilan o'tirgan odamga tegmoqchi bo'lsang, avval ruxsat so'ra. Agar bu odam ayol kishi bo'lsa, xayolingga ham keltirma.